Bazı holatlarda shunday ibora bor aholi orasida bu musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi deyishadi. Lekin shunday insonlar borki shu jumlani ishlatib turib ham o'zi shunga zid harakatlarni qilaveradi. Muhtoj bo'lib turganlarni ko'rgan ko'zlar narxlarni oshirib olish haqida jiddiy o'ylab qoldi, ayniqsa pandemiya boshlanish paytida. 500 so'm, 1000 so'm atrofidagi niqoblarni odamlar bugungi kunga kelib 5000 so'mgacha sotib olyapti oddiylarini. Albatta, nafaqat demak niqoblar, balki oziq-ovqat mahsulotlari ham tubdan qimmatlashib ketgani haqida aholi orasida gap-so'z bolaladi. Bizning muxbirimiz demak bozorga borib ko'rdi, narxlar bilan tanishdi, lekin 100% ishonish qiyin. Lekin aholi vakillari aytayapti, shu narxlardan sotib olyapmiz deb. Hozir mulohazalarni lavhani ko'rib olib, keyin davom ettiraylik. Mol go'shti ular 55 mingdan bo'ldi. O'zini qo'yib beramiz ularni. Ularga azgina-azgina yo'q qo'yiladi bo'ldi mol go'shti. 55 ming. Qo'y go'shti ham shunaqa 46 ming. Farqi yo'qmi mol go'shti bilan? Yo'q, bir xil. Uninglar nechi pul ekan? 2800 so'm. 2800 so'm. Qayerdan olish? O'zbekistondan olish. Yog'ingiz nechi? 11 ming so'm. Oldin ham shunaqa. Yo'q, shunaqada. Bir dona sut qo'yasiz. Mana go'shagansiz-a, deshasiz. Nechi pul ekan? 46 ming. Doim shu narxda olasizmi yoki qimmatmi? Doim mana shu narxda, endi ko'tarilmasa narxnavi. Hozircha mana shu narxda. Oxirgi marta mana shu narxda olganman, bir hafta oldin. 42 ming edi oxirgi marta olganimda, o'sha ancha bo'lib ketdi deng. Eng arzoni ham, eng qimmati ham shunaqa? Hammasi 55 ming so'mdan, bir xil narxda. Naryoda 46 ming so'm aka. Bizaniki Qoraqalpog'iston Respublikasi fermer xo'jaligidan keltirilgan go'sht mahsulotlari. Oxirgi marta qachon go'sht oldi? Voy, 3-4 kun avval. Har nechi puldan olgan? 46 mingdan 55 mingdan shunaqa olaman. Yaxshi. Sizda go'sht arzon 42,5. Elim yurtim uchun ishlayapsiz? Yo'qmi 25? Yo'q, mol go'shtmi? Xo'sh, akasim mol go'shti. Xo'jayinlar o'zi shunaqa qo'yib beradi, bemalol erkin narxda shunaqa sotamiz. Sizlarda un narxi? 2800. 2800 shakar. O'zbekiston. Shakar 5800. Yog'chi? Yog' 13,5 mingdan boshlanadi. Kilo. 15 mingacha, ha? Kilos. Qayoq yog'i? Paxta yog'i 11 ming, 10 ming shunaqa atrof. 13 ming semichka, ha, 1 litrlik semichka yog'li. Qo'shimcha rastalar qo'ydik. 5800 dan shakar sotilyapti, 6000 dan shakar sotilyapti, tuxum 900 so'mdan sotilyapti bozorimizda. Qimmat sotilayotgan albatta ular o'zi betga rastada dopamin patent to'laganligi tufayli, shu sababli ularning narxi ozmas bir-biridan farqi bor. Yuqoridagi lavhani tayyorlagan Umida Olimova studiyamizda. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Tomoshabinlar bu reportajga ishonmagan bo'lishi mumkin. Qaysi bozorda mana shunday narxlarda demak oziq-ovqat mahsulotlarini xarid qilish mumkin? Poytaxtimizdagi Yunusobod hamda Mirobod dehqon bozorlarida shu oziq-ovqatlarni shunday narxlarda xarid qilish mumkin ekan. Demak bu yarmarka bo'lsa kerak, arzonlashtirilgan narxda sotilayotgan. Sizlar borganingiz paytda narx o'zgarganmi, yo'qmi degan savolga sizda javob yo'q. Yo'q. Hozir aytib o'tmoqchimiz. Demak, muxbirlarimiz erkin iste'molchi sifatida bozorlarda yuradi ertaga va uning natijasi qanday bo'ldi degan savolga ertangi dasturimizda javob topamiz. Bu narxlar kamera uchun o'zgartirilganmi yoki rostdan ham aholi vakillariga shunday narxda taqdim etilyaptimi?